Qozog'istonda ichida 31 nafar O'zbekiston fuqarosi bo'lgan avtobusda yong'in chiqqani to'g'risida xabar berilgan edi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi holat bo'yicha qo'shimcha ma'lumot berdi. Ma'lum qilinishicha, G'arbiy Yevropa, G'arbiy Xitoy Respublika ahamiyatidagi avtomobil yo'lining 544-kilometrida Qozog'istonning Jambul viloyatida 15-iyun kuni taxminan soat tungi 3lar vaqtida yuk mashinasida yong'in boshlanishi natijasida qatnov to'xtagan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, o'zbekistonlik haydovchi boshqaruvdagi boshqa yuk mashinasi boshqaruvni yo'qotib, to'xtab turgan 4ta mashinaga urilgan va oqibatda ushbu transport vositalari yonib ketgan. Ushbu hodisalar oqibatida 1 kishi vafot etgan, 10 kishi, shundan 3 nafar O'zbekiston fuqarosi, qolgani esa tan jarohat olgan. Jarohat olganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilib, shifoxonaga yotqizilgan. Vafot etganlar orasida O'zbekiston fuqarolari yo'q. Hozirgi vaqtda hodisa O'zbekistonning Olmaotadagi bosh konsulxonasi mehnat migratsiyasi masalalari bo'yicha attashesi tomonidan nazoratga olingan deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, 2020-yilning martida Qozog'istonda 26 nafar O'zbekistonlik bo'lgan avtobus ag'darilib ketgan. 2019-yilda Qozog'istonda Rossiyadan qaytayotgan O'zbekistonliklar ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi oqibatida 1 kishi halok bo'lgan. 2018-yil yanvarda Aqto'be viloyati hududida ichida O'zbekiston fuqarolar bo'lgan avtobus yonib ketgan va 52 nafar o'zbekistonlik halok bo'lgan edi.